Hozir tabiblarni hammasi sog'liq asosan ifloslikdan kelib chiqishini aytiladi. Badanni iflos bo'lishi, turar joyni iflos bo'lishi, oziq-ovqat, oshxona, boshqalarni. Ana bizning dinimizda sog'liqni saqlash ma'nosida poklik iymondandir deb e'lon qilindi. Pokiza bo'lish iymondan ekanligi e'lon qilindi. İnsanın badanını pokiza bo'lishi, kiyimini pokiza bo'lishi, makonini pokiza bo'lishi, idish-tovog'ini pokiza bo'lishi hammasi ibodat darajasiga ko'tarildi. Bizlarning barcha hadis kitoblarimizda, barcha fiqh kitoblarimizda birinchi boshlang'ich bo'lim tahorat kitobi bo'ladi. Poklik kitobi. O'shanda insonning badani pok bo'lishi, kiyimi pok bo'lishi, ibodat qilar joyi pok bo'lishi, yashash joyi pok bo'lishi, oziq-ovqati va boshqalari pok bo'lishini ta'limoti beriladi. Bularni iymondan ajralmagan tarzda o'qitiladi. Poklik iymondandir shiori doim oldinga suriladi. Shu bilan birga biz shariatimizda insonning sog'lig'iga zarar yetkazadigan barcha narsalar harom qilindi. Bizning dinimizda nima? Mast qiluvchi ichimliklarni ichish harom. Nima uchun? Insonning sog'lig'iga zarar yetadi. Nasha chekish harom. Nima uchun? Sog'liqni buzadi. Papiros chekish harom. Nima uchun? Sog'liqni buzadi. Millionlab odamlar o'lyapti hozir papiros chekib. Shuni oqibatida. Harom bo'lgan hayvonni go'shtini yeyish, qonini ichish, to'ng'izning go'shtini yeyish. Qo'yingki, shariatimizda nima harom bo'lsa, hammasi sog'liqqa zarar degan. Yemoq, ichmoq ma'nosidagi gaplar. Hammasini shariat harom qildi. Nima uchun? Insonning sog'lig'ini saqlash uchun. İnsonning sog'lig'ini saqlash kerak bo'lib qolsa, Alloh o'zi farz qilgan ibodatlarni yengillatdi. Mana hozir roza. Rozada ba'zi bir odamlarga og'ir kelishi bor. Misol uchun emizuklik ayollarga. Homilador ayollarga sog'lig'iga zarar yetadi, bolasini sog'lig'iga zarar yetadi. Shuning uchun sizlar kelinlar tutmay qo'yavoringlar. Keyin bolalarni ko'rmadan ajratganda, bolalaringizni qo'lingizga olganingizda qazo qilib berasiz. Hozir sog'lig'ingizga zarar yetmasin. Ro'zani tutmaydi. Ibodat, farz bo'lgan narsani ham sog'liqni yuzasidan Alloh taolo yengillatyapti. Qazo qilishga ruxsat beryapti yoki boshqa tarafdan yengillatish holatlari bor. Bu ham islomning sog'liqqa bo'lgan ahamiyatini ko'rsatadigan narsalardan hisoblanadi. Sog'liqqa zarar yetishi oqibatdan ortiqcha ibodat qilishlarni ham nimada bizning dinimizda man qilib qo'yildi. Har kuni roza tutish mumkin emas. Kechasi uxlamasdan namoz o'qib chiqish mumkin emas. O'qiyman degan kechani 3dan 1ida qolganda o'qisa, qolganini bu yerda uxlasin. Shu har kuni roza tutib, kechasi ham namoz o'qiyman degan sahobalarni Rasululloh chaqirib olib so'kkanlar. Sani unaqa qilma, sani jasadingda sani jasadingda jasadingni sanda haqqi bor. O'zingni tanangni qiynashga haqqing yo'q sani ortiqcha deganlar. Bu ham sog'lig'ini himoya qilish borasidagi chora tadbirlardan hisoblanadi.